o'zbek musiqasi durdonalari. Assalomu alaykum, muhtaram san'at shinavandalari. Ma'rifiy musiqiy dasturimiz efirda. Studiyada musiqashunos Zulfizar Karimova. Qadrli tinglovchilar, bugun biz 15-16 asrlar O'rta Osiyo xalqlarining musiqa madaniyati haqida hikoya qilib, musiqashunos olimlar Abdurahmon Jomiy va Najmiddin Kafkabiyning ijodi xususida so'z yuritamiz. Abdurahmon Jomiyning nomi o'zbek va sharq musiqa madaniyatida musiqa haqidagi risolasi bilan mashhur bo'lgan. Olimning Alisher Navoiy tavsiyasi bilan yozilgan musiqa risolasida Farobi, Ibn Sino, Marog'iyning musiqa nazariyasiga oid asosiy qonunlari davom ettirilgan. 15 asrning ikkinchi yarmida Hirot, Samarqand shaharlari madaniyat va san'at markaziga aylandi. Movarounnahr, Xurosondan barcha ijod ahli kelgan va shu bilan birgalikda ijrochilik san'ati, xonandalik, naqqoshlik, raqqoslik sohalari rivojlangan. Ayniqsa shoirlar bazmlar uyushtirib, she'riyatning turli jabhalarida bahs-munozaralar o'tkazishgan. Jomiyning musiqa risolasi 1475 yil yozilgan bo'lib, u 23 ta bob, muqaddima va yakunlovchi qismdan iborat. Jomiy muqaddima va 1-2-3 boblarda musiqaning paydo bo'lish tarixi, tovush va tovush qatorlarining tuzilishi, musiqa lug'atlarini qamrab oladi. Ushbu risolaning qismlarini tahlil qilib, Abdurahmon Jomiy yozgan fikrlarni keltirish joizdir. Musiqa ilmi ikki qismdan iborat deb yozadi olim. Birinchi qism nag'malar tovushlar bo'lmish ta'lif va ikkinchi qism ritmlar tizimi, ya'ni iqo. Olim 4-chi va 5-chi bobda fosila deb atalmish intervallar, jam deb nomlangan tovush qator, tovushlarning o'zaro munosabati, ohangdosh va noohangdosh intervallar, interval va tovushlarning musiqa asboblarida yangrashi borasida amaliy ko'rsatmalar bergan. 6-10 boblarda musiqaning nazariy masalalari ko'rilgan. Masalan, intervallar va ularning ohangdoshligi, intervallarga maxsus nomlar berilgan. 11-12 bobda musiqada interval, parda va tovush qatorlarining tuzilishi to'g'risida ma'lumot berilgan. 13-14 boblarda esa ud musiqa asbobida ijro etish, uning ilmiy va amaliy mohiyati, shuningdek, bu qismlarda Jomiy Al-Farobiyning fikrlarini davom ettirib, ud musiqa asbobining 4 toriga nom bergan. 15-chi bobda 12 maqom, 24 ta shuba to'g'risida to'liq ma'lumot bergan. 16-18 boblarda 12 maqomning tuzilishi, parda, tovush qatorlari, ijro xususiyatlariga nazariy va amaliy yondashgan. 19-22 boblar zarb masalasiga bag'ishlangan. Shuni aytish joizki, zarb musiqa sohasida Ibn Sino, Farobi, Omuli, Sheroziy, Marog'iy asarlarida fikr yuritilgan. Jomiy olimlarning ta'kidlagan ko'rsatmalarga amal qilib, zarblarning turli ko'rinishlarini keltirgan. Musiqada zarblarni aruz vazni bilan bog'lab, uning ahamiyatini ko'rsatib bergan. 23-chi bobda 12 maqom va uning qismlari, har xil maqomning insonga ta'siri borasida so'z yuritiladi. Masalan, ushoq, navo, busalik insonga kuch va shijoat bag'ishlaydi. Rost, iroq, isfaxon, rahovi, zanguli insonni qayg'uli holatiga keltiradi deb yozadi olim. Jomiyning musiqa haqidagi risolasi qomusiy asar hisoblanib, O'rta Osiyo va Sharq xalqlari musiqa madaniyatida alohida o'ringa ega. Mutafakkirning ijodiga murojaat etgan holda aytish joizdirki, uning musiqa sohasida olib borgan tadqiqotlari, berilgan nazariy va amaliy bilimlari yillar davomida qator yirik asarlarning shakllanishida asos bo'lib kelgan. Amir Temur va Temuriylar sulolasi hukmronligi davrida san'at va madaniyatga bo'lgan munosabat hamisha ijobiy bo'lib, ilm-fan rivojlanishiga katta e'tibor berilgan.
Amir Temurning san'at va madaniyat, ilm fanga bo'lgan munosabatini akademik Ibrohim Mo'minov shunday fikrlar bilan ta'riflaydi. Amir Temur ilm fanning riyoziyot, geometriya, astronomiya, hindisa, arxitektura, me'morlik, adabiyot, tarix, musiqa kabi sohalarni rivojlantirishga ayniqsa katta e'tibor beradi. U sohib hunarlar bilan suhbatlashardi. Zafarnoma muallifi Sharofiddin Aliyazdi o'z asarida Amir Temur to'g'risida shunday yozadi. Temur o'zi barpo etgan Balqon shahrida olim va fuqarolar kengashini yig'ib nutq so'zlab, fan va dinning mashhur kishilari o'z maslahatlari bilan podshohlarga yordam berib kelganlar. Sizlar esa bunday qilmayapsizlar. Mening maqsadim mamlakatda adolat o'rnatish, tartib va tinchlikni mustahkamlash, fuqarolarning turmushini yaxshilash, yurtimizda qurilishni kuchaytirish, davlatimizni rivojlantirishdir degan ekan. Darhaqiqat, Amir Temur O'rta Osiyo xalqlarining yashash sharoitini yaxshilash, mamlakatni rivojlanishi, ilm, fan va san'atning turli jabhalarini taraqqiyoti uchun ko'p hissa qo'shib kelgan va tarixda buyuk hukmdor nomi bilan mashhur bo'lgan. Temuriylar sulolasining yorqin vakili Zahiriddin Muhammad Boburdir. Uning shoh asari Boburnoma bir necha jabhalarni o'z ichiga oladi. Boburning musiqaga bo'lgan muhabbati va unga bo'lgan fikrlari bebahodir. Boburnomada shoir musiqa va musiqa asboblari, o'sha davrda yashab ijod qilgan ayrim sozanda va xonandalar to'g'risida so'z yuritadi. Jumladan, majlisda nag'ma ahlidan Hofiz Hoji edi. Jamoliddin Mahmud Noyi edi. G'ulom Shodining inisi Shodi Bacha edi. Chang cholur edi. Hofiz Hoji ko'p o'qur edi. Xiri eli past va nozuk va hamvor o'qurlar. Jahongir Mirzoning bir xonandasi bor edi. Baland va durusht va nohanvor o'qir edi, deb yozgan. 17 asrlardan boshlab siyosatda katta o'zgarishlar bo'lib, Buxoro, Xiva, Qo'qon xonliklari vujudga keldi. Va albatta, iqtisodiy siyosiy o'zgarishlar musiqa madaniyatiga o'z ta'sirini ko'rsatdi. Har bir xonlikda o'zaro an'ana davom etib kelgan. Masalan, musiqiy hayotning Hirot va Samarqand shaharlarida bo'lgan an'analari xonlik saroyida ham davom etgan. Ayrim shoir, musiqachilar Xiva va Buxoro xonliklariga, ayrimlari Qo'qon xonliklariga tarqalib, ijodlarini xonlar saroyida davom ettirishgan. 16 asrning mashhur musiqashunosi Najmiddin Kafkabiy Buxoriy hisoblanadi. Uning musiqa haqidagi risolasida tovush paydo bo'lishidan tortib, sozanda va xonandalarning faoliyati keltirilgan. Ustoz san'atkorlari va ularning shogirdlari to'g'risida ma'lumot beradi. 17 asr musiqasining rivojlanishi Darvesh Ali Changi bilan bog'liq. Uning musiqa sohasiga qo'shgan hissasi behisob. Asarlarda keltirilgan musiqaga oid fikrlari musiqa madaniyatini yanada boyitdi. Changi boshqa olim va o'z zamondoshlari, mashhur sozanda va xonandalar olimlari to'g'risida ma'lumot bergan. Bundan tashqari, musiqa asboblarining tasnifi ko'rsatilgan. Najmiddin Kafkabiy Buxoriy, buyuk shoir, olim, musiqashunos hamda bastakor bo'lib, 16 asrda yashab ijod etgan. O'rta Osiyo musiqa madaniyatiga o'z hissasini qo'shib, 12 maqomli she'riy matn va musiqani tartibga solgan. Kafkabiy 1532 yili Buxoro shahrida dunyoga kelgan. Musiqa sohasida turli ilmiy risolalar yaratgan. U Farobiy, Ibn Sino, Urmaviy, Omuliy kabi mutafakkir olimlar fikriga tayangan holda O'rta Osiyoda musiqa amaliyotini yaqinlashtirishga intilgan musiqashunoslardan biri hisoblanardi. Kafkabiy hayoti va ijodi to'g'risida manbalarda deyarli ma'lumotlar yo'q. Faqat Hirotda tahsil olganligi ayrim tarixiy manbalarda zikr etilgan. Kafkabiy o'z asarlarini fors tilida yaratgan. Risolai musiqiy asari Shayboniy Ubaydullaxon buyurtmasi asosida yozilgan. Risolada musiqa nazariyasidan ma'lumot keltirilgan. 12 maqom tizimiga nazariy yondashgan, turli zarblarni keltirib, ularning xususiyatlariga ta'rif bergan. Shu bilan birga, Kafkabiy maqomlarning ijro usuli to'g'risida so'z yuritadi. Qaysi maqom qay paytda ijro etiladi va shu asnoda maqom ijrosining insonga nisbatan ta'sirini bayon etadi.
Bilasizmi, risolasining nusxalari Toshkent, Dushanbe va Sankt-Peterburg sharqshunoslik va ilmiy tadqiqot institutlarida saqlanadi. Kafkabi o'z zamonida zabardast musiqa bilimdoni, yuqori iste'dodga ega bo'lgan shaxs sifatida mashhur bo'lgan. Atoqli musiqashunos olim Isxoq Rajabov Kafkabi haqida shunday yozgan: Mavlono Kafkabi kabi mahoratli bastakor kam bo'lgan. U maqom yo'llari asosida naqshlar, amallar va peshravlar yaratgan. Ayniqsa she'rlar tanlab, ularni ustalik bilan ashuralarga bog'lardi. Shu o'rinda zikr etilgan atamalarga izoh berib o'tamiz. Naqsh bu avvalambor Sharq xalqlari musiqasiga xos bezak nomlaridan biri. Ikkinchidan, 12 maqom tizimi tarkibida uchraydigan musiqiy shakllardan biri. Najmiddin Kafkabi naqshni murakkab shakldagi 2 baytni qamrab oladigan kichik hajmdagi asar sifatida ta'riflagan. Amal arabcha so'z bo'lib, ijodiy asar ma'nosini beradi. O'tmishda kuy yoki ashulaning ma'lum uslubda yaratilgan shaklini amal deyishgan. Navoiy va Bobur, shuningdek Kafkabi va Darvish Ali Changining asarlarida amal va ularni yaratgan bastakorlar haqida ma'lumot berilgan. Kafkabining yozishchi, agar bir necha kuy tuzilmalarida sarxona, miyonxona va bozgoy kabi unsurlar bo'lib, unga ma'lum o'lchovdagi she'r asos qilib olingan bo'lsa, amal hisoblanadi. Peshraf fors so'zidan olingan bo'lib, oldinda yuruvchi ma'nosini anglatadi. Birinchidan, peshraf ashula yo'llarida cholg'u muqaddima vazifasini bajaruvchi kuy tuzilmasi. Bastakorlik ijodiyoti rivojlanishi jarayonida peshraf mustaqil cholg'u kuy sifatida shakllangan. 14-17 asrlarda Rif Tav nomi ayrim ashula namunalariga ham ishlatilgani ma'lum. Ikkinchidan, peshraf Shashmaqom va Xorazm maqomlar tarkibidagi cholg'u qism nomi. Shashmaqom majmuasidagi dugoh maqomi mushkilot bo'limida peshraf va dugoh asari mavjud. Xorazm maqomlarida esa peshraf asosiy cholg'u qismlaridan biri hisoblanadi. Uchinchidan, peshraf kuy rivoji vositasi, uslubidir. Deyarli barcha mumtoz cholg'u kuylarida peshraf vositasi qo'llanilgan. Keng ma'noda maqom cholg'u yo'llari peshraf uslubi ta'siri ostida bastalangan. 20 asr o'zbek bastakorlari peshraf xususiyatlaridan foydalanib, ashula, ommabop qo'shiqlar yaratishgan. مات رفيقي دل جامي ناتواني مناز دو چشمي نرگسي مستر برای جانی من است غمت رفیقی دل جانی ناتوانی من است نرفت داغی ویسالت زی سینه ایم چاکم فتاد آتشی لبد حقیق خد دعا برویم چون هلال
زبان چلچل دا لبد حقیق رخاد دو ابر یات چن هلال دان چن اونچا زبان کلکیل دا هزار دیدم بیداید کند نظار ایدم برچم آم بقرچم سرمی از این سبب همه شب نالیم فقانی من هستم چراوکی که بایی کویش بسی مکانی من Muhtaram tinglovchilar, bugun biz 15-16 asrlar O'rta Osiyo xalqlarining musiqa madaniyati haqida hikoya qilib, musiqashunos olimlar Abdurahmon Jomiy va Najmiddin Kavkabiyning ijodi xususida so'z yuritdik.
Kelgusi dasturimizda mavzuyimizni davom ettiramiz. Bu o'zbek musiqasi durdonalari ma'rifiy musiqa eshitirishi edi. Omon bo'ling.